qishloq xo'jaligi meliorasiya va yo'l qurilish texnikalaridan foydalanishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, 2019-yilning dekabrdan e'tiboran traktorchi mashinistlarning guvohnomalari, texnik pasport va texnik guvohnomalari almashtirilishi belgilab qo'yilgan. Qarorga muvofiq 2019-yilning 1-dekabridan Toshkent shahrida, 2020-yilning 1-martidan butun respublikada traktorchi mashinist guvohnomasining, texnik pasport va texnik guvohnomaning yangi namunalari beriladi. 2020-yilning 1-martidan 2020-yilning 31-dekabrida eski namunadagi guvohnomalar egalarining arizasiga ko'ra majburiy texnik ko'rikdan o'tkazishda oldi-sotdi ro'yxatdan o'tkazish va chiqarish davrida almashtiriladi. 2021-yilning 1-yanvar 2022-yilning 31-dekabrida eski namunadagi guvohnomalar majburiy almashtiriladi. Eski namunadagi guvohnomalar 2023-yilning 1-yanvaridan haqiqiy emas deb hisoblanadi.